Versinlik 2000 dolları faizsiz harom pul kerakmas dedi. Lokey. Shunda mana kelishsin, ko'rishsin. Toshkent shahar yo Toshkent viloyatiga beraman. To'laysa olib chiqib ketishadi. Menim chipstenki puli ham bitta mashinaning puli bo'lib ketgandir. Shuning uchun bemalol kelasizlar. 1800 ga benzinli 85 yil ishlab chiqarilgan Nuka. Puli nechta bor? Gazi bormi yo'mi? Gazi bor 2000 dollar. Gazi bor ekan. Bozor qildimmi bu narx? Nech pul qildi? Bermadingiz. Nech pul berasiz? Menga berasizmi? Unga bermaysizmi? Ne unaqa qimmat o'ke? 2000. Yurmagan hisob. 2007-yil, top-toza ikkita joyda kichkina pitni o'chasi bor. Nomer o'zi bir nima boshqacha nima deydi-ya? Temir bozor chiqqanmi yo'mi bu? Yo, 90-yil edi bu. Hozir men so'radim-da bulardan 90-yil birinchi bozor shekilli. Ular 2000 ga berib yuboraman dedilar, 07 da arzon so'raganlar. Video homiysi 1x kompaniyasi tomonidan tayyorlandi o'rtoqlar. Bu joyda siz topovoy koeffitsient, topovoy janglar va matchlar o'z g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Video ostida opisaniyada selga qoldirilgan yoki xohlagan joydan ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga Toshkent 1x promokodini kirgasiz va 10 milliongacha bonusga ega bo'lasiz. Ana haqiqiy legendarni mashina. Operator. Bostingmi? Bosilgan. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun haftani yakshanba 14-iyul sanasidamiz. Sergeli mashina bozorini Jigulilar qatoridan bugun yangi videoda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Video boshidan bir dona like, kanalga obuna, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirasizlar. Bizga har doimgidek birgalikda Komol akadan video qilamiz. Mikrofonlarni beramiz. Assalomu alaykum Sunnatbek. Birinchi salom, badas kalom dedi-yu. Xudo xolasa bugun yetib turganingizdek yakshanba hafta kuniga 14-yil quyoshli kunda turibmiz. Toshkent Sergeli mashina bozor obizatini chunki kommentariyada har doim so'rashadi. Qaysi bozordasizlar deb Toshkent Sergeli mashina bozoriga xush kelibsizlar. Biz sizlarga chiroyli mashinalarni obzor qilib beramiz. Sizlardan shu bitta like, kommentariya, podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Boshlaymizmi shundan? Legendarni. Mani o'zi mashinalarim pastda, lekin sizlar uchun men bozorimni bosh qismiga kelib davom etamiz. Bular bilan birgalikda ko'rsatamiz Komol aka. Ha, men nima mashina chiqaraman? Video oxirigacha ko'ringlar. Hop. Nima deysiz, nechi pul mana shu nechi pullar? Tekin bu mashina. Tekinmi? Tekin. Faqat senga pulini to'latish. Senga pulini to'lashsa olib chiqib ketib ko'rsat. Menim chip senga puli ham bitta mashinaning puli bo'lib ketgandir. Shuning uchun bemalol kelasizlar, mashinani shundan olib chiqib ketasizlar, senga pulini to'lasizlar bo'ldi. Lekin tiniq ekan. Bitta grafika sep borish kerak-da. O'zicha kommentariyada ham bilasizmi anu? Furgondan boshlang deyshardi-yu, 04 bilan bo'lsin, 02 mana. Video boshiga mana tekinga sizlarga, tekinga 02 boshladik. Gaz bormi? Gaz yo'q. Yo'q. Shu faqat stenki pulini to'laysizlar, egasining nomerini ham bilmaymiz. Sergeli mashina bozorida turibdi. Kim yo'q endi. Yo'q, lekin stenki puli ham oldindan aytib qo'yiling, ishonib haqiqatdan kelib o'tirmanglar. Stenki puli ham bir 1000 dollardan oshib ketgan. Anchadan beri turibdi. Anchadan beri turibdi. Arzonchilardan boshlab yuramiz. Yili nechchi buni oka? 81. Nechchi pul? 1800 ga benzinli 85 yil ishlab chiqarilgan 06 mashinamiz. Nech pul qildi bozor? 1.5 yetdi. Nech pul qilsa berasiz? 100 dollar o'tib berasizmi? Nima unaqa 100 dollar o'tib berasiz? Mehr bilan so'rang-da, mehr bilan o'tib bering. 1800 deb qilib bersangiz 1.5 ming qilib bering. O'tib beryapti. Ha, Sunnatbek sunnatiga so'raydi-da har doimgidek. Shuning uchun chiroyli narx bering, balonlar yengi ekan. Biz orqali kelishsa nech pul qilib berasiz? Internet. 600 qilib beraman. 1600 ekan. Mashinani ko'rsanglar bo'ladi, ana. Ranglari berilmagan. Hozir nomerlarini olib beramiz, salonlarni ko'rsatgunlarcha operatorimiz telefon nomeringizni aytib o'ring.
94'li 604 86. Sekirler, sekirler. Şaşırıp konuşmasın. Ne videoda? 94'li 604 86 36. 86 36. İgelerin numarı. Alakaya çıkarsınlar. Ben şimdi hoşuna yoksa. Benim alak. Öz izin abinizde? Generalli de mi? Generalli de. Genden gen bir yeriz koku var mısın? Var. Demek genem asıl böyle de. Bu dakimitleri mi cahide? Normal yok ha. Şimdi beni yenip de 02'den kurstamız değil. 02'ci kup soruştu. 02, 04 kılıp. Kul taparlar. Yılı ne içi bunu? 85 yılı balanırken, yakışırken. Kulu ne içi bu? 2000 soru. Gazı bağmıyor mu? Gazı bar. Gazı bar 2000 dolar soruştu otken eken. 06 motor eken. Hoppa, dokumentalli mi bu motor? Dokumentalli. Motor, karobka zadning o'z qanaqa, aka? Hammasi joy-joy. 2000 so'rashyapti. Necha pul qildi bozor, aka? 1740. 1700. 1700 ham. Bagaji ham bor ekan, mashina yo'q, bo'lmas ekan. Ana oldilarda ko'rsin. Arzidi, tayyor mashina, lakli sepilgan, lakli kraskali. 1700. Endi uni mashina oluvchilar o'zligiga yoqsa bo'ldi, tanlab olishadi. Sizlar bozorda yuribsiz, bilasiz. 1700 yen, men furgon bilan shug'ullanmayman ko'pincha. Sotib qolasiz furgon bari. Furgonlar meniki sal qimmatroq bo'ladi-da. Yo'q, lekin menimcha agar okeli 1.5 ming qilib berishadim, 1600 qilib berishadim, arzda kerak. Tormozni sistemalarini ham ko'rsatgan operator. Tormoz ham nimaniki bu? Nexon Lacetti'mi bu? Lacetti tormozni sistemalari. Xullas okeli o'zligi uchun qilishgan ekan. Agar mashina qiziq bo'lsa, egalari nomerini olib beramiz, telefon qilib, kerak bo'lsa, furgon ko'p so'raganlar ko'p, dehqonlar, fermerlar so'rashadi. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 88-li 805-3444. Egalari nomeri, mana shu nomerga aloqa chiqasizlar. O'zingizning nomingizdan? Genam berasiz. Genam berar ekanlar, o'zlarining nomlarida ekan, berib kelib, ko'rib, qarab, tekshirib, bemalol qarab olsangiz bo'ladi. Yo'q dedimmi? Yo'q dedim. Mana mana gazi, mana turibdi. Uzr, uzr, ko'rmayapman. Buni yili nechchi ekan? 78-yil 01. 01. Apshib kelar adamga. Nech pul bo'ladi? 1300. Nech pul qilib berasiz endi buni? Nech pul? Kelishamiz deyman. Gazi bor ekan. Bozor qildimmi bu narx? Nech pul qildi? 900. Bermadingiz. Nech pul berasiz? 1000 ga berasizmi? Menga bermaysizmi? Ne unaqa qimmat, aka? Sal kelishtiring, odamlar kelimdan olib foydalanishsin. Bozor 900 dollar qildimmi? 900 dollar qildi, 1000 dollarga ham bermayman deyaptilar. O'zi nech pul aytdi? 1300 deyaptilar. Nech pul? 100 dollar o'tib berasiz mashinadan. Bor bilan 1100. 1100. O'jali bo'lsa? 1100 bo'lsa, mana sizlarga 78mi? 78-yil 01 gazi bilan ekan. Endi aytib-aytib qarab olsangiz, butun mashinaga o'xshadi, lekin yomon emas. Telefon nomeri aytib o'ring. 94. 94-lik 938 938 4555. 4555 egalarining nomeri. Kimga qiziq bo'lsa, mashina yoqsa, telefonni urasizlar. Ko'pincha endi qarang, mana bu yerda 2 ta 04 turgan ekan. Yili yangi bo'lsa kerak. O'shalarni ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz ham, chunki ko'pchilik so'raydi, 04 dan ko'rsat, 02 dan keyin boshqa arzonchilik yo'q, mashinalarga o'tib ketamiz-da. Agar videoyimiz yoqsa, komment. Ha, like obязательно, like, kommentariy, podpiska. O'ziga qarab, okey. Nima mashina? U qatorga endi o'tamiz, okey. Endi o'tamiz u taraf. Video avvalilik, okey, o'tib o'tamiz. Yili nechchi ekan buni? Reklamayam. Uxlab yotibdi aka. Okey, uxlab. Ko'zlari ochib uxlab qoldi. Yo'q, uxlayapti. Yo'q, ko'zlari ochib uxlayotib biladi olmadi. 04. 04. 2012 oxirgilar ekan, 146000 yurgan. Xo'p, salafa. Yangi ekan, nima mashina nomini qarang. Kitobchalari ham turibdi-yu. Puli nech pul ekan? Pulini yozdim. 46000 yurgan ekan. Egasi qani buni? Egasi. Egasi ham yo'q. Egasi yo'q buni. Egasi qani buni? Ko'ryapmiz, ko'ryapmiz. O'zingizlar yo'qsizlar. Nech pul deyapsiz buni? Sami sotirmaysan, to'g'rimi? Pulini aytmayapsiz-ku, pul. Sotaver. Assalomu alaykum. Aka qanaqa? Assalom. Charchayapsizmi? Nech pul puli? 5.5. 5.5 ming so'rayaptilar. Kami bor. Toza gaz qo'ysanglar bo'ladi hali bu mashinaga. Hop,
Nomerlarni aytamiz. 90'lik 315 52 75 nomeriga aloqa chiqasizlar. 04 top toza, yili yangi, xohlaganlar uchun, sizlar uchun tayyor mashina. Egalari nomerida turibdi. Bemalol telefon qilib, kelishtirib, qarab, bemalol olsanglar bo'ladi. Bu ham siznikimi? Yo'q, yo'q, egasi. Egasi ko'zlari ochiq qilayotibdi-da. Bu variant sotilmaydi? Ha? Variant sotilmaydi? Yo'q, naqdda. Naqdda, yaxshi mashina naqd sotiladi. Naqd bo'lsa, egalariga joyda kraskasi bor, lekin u qanaqa emas, alishmagan, taqdirlar bo'lmagan, boshqa emas. Bemalol ko'rib, qarab, tekshirib, bemalol ko'rib olasizlar. Egalari nomerini aytdik, egalariga aloqaga chiqasizlar, okamlar bilan gaplashib, bemalol aloqaga chiqib, baraka qilsanglar bo'ladi. Oka Rahmat. Xo'p, endi bozori arzonlarida. Hali, xo'p. Kimlar ekan bu? Bozor yurdimi, yurmadimi? Yurmayapti, jim. Ha, yo, bu juda ham qiynalgan mashinalardan bittasi ekan. Men o'zi bu mashinalarni podpishka ro'yo ko'rmayman. To'g'risi. Olgan odam ham baraka. Ha, baraka topmaydi. To'g'risini aytaman. Sizlar uchun hamma videoni zo'ri, shuning uchun mashinalarni ham zo'rini minishga sizlar arzisizlar. Yo, bu sotilmagan, e. Xo'p, sotilgan bo'lsa yaxshi. Assalomu alaykum. Yili nechchi edi buni? Sotildimi? 2.5ga. Barakasini bersin, 2.5ga zo'r sotildi. O'tgan safargi mashinami? Ha, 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 ha. Mashinalarni sotib bilib o'tganga, o'shanga bizga rahmat. Tashakkurnoma deydimi? Tashakkurnoma. Ha, bizga tashakkur izhor qildilar deydi-yu. Xo'p. Endi qarang. Mani mashinalarim bitta o'tib ketamiz video o'rtasida-da. O'zini mashinani baribir. Ha, men ham zo'r mashinalar olib chiqqanman-da. Keyin yana men sizlarga undan ham zo'r mashinalarni ko'rsatib ketaman. Xo'p. Men o'zim 07 2007 yil 56 ming yurgan mashina. 57 ming. 57 ming. Yurmagan hisob. 2007 yil top toza ikkita joyda kichkina pitnochasi bor. Nomer o'zi bir nima boshqacha nima deydi-yu, tema. Mashina kruговой tonirovka razrishini bor. Injektor, motor, gazi bor, gaz yurmagan lekin. Просто dilay dokumenti qilib qo'ygan. Shunga bo'lgan ekan. Shunga bo'lgan mashina. 908 pult kruговой 10 oyga 10 oyga ruxsati bor. Radnoy sideni hidi ketmagan. Saloni ham zo'raygan, vobshe. Salondan hali hidi ketmagan mashinani. Maytelefon, original maytelefon P88 kolonka, bufer, archa balon, shum izolyatsiya 908 pult. Mashinamiz juda ham zo'r holatda. Nomerga qaranglar. Nomer yechib olinadi. Nomer yechib olinadi. Gem bersak ham yechib olamiz-da, shunisi bor. Xo'p. Auksion. Bu mashinani 6000 deymiz. 6000? Ha, chunki probegi ham bor, kam yurganda saqlangan mashina. Nechidir yil yotib, endi chiqib, mana o'shanda ham chiqqanda ham shuncha xarajat qilib chiqilgan. Kruговой tonirovka, archa balonlar, shum izolyatsiya, hamma. Qilib berasiz endi buni. Realni bo'ladi. 5000 ga qo'shilsa beramiz-da. 5100. 5000 yana qo'shaylik. 5000 5150. 5300. 5300 qimmat. Nima qimmat voy? O'zi bunoqa mashinalarni biz paytda 7000 ga sotgan. Mashinalar o'zi tugayapti. Ha, voy. Komentariyalar ko'rmayapsizmi? Yo'q, endi. Qulaydimi mashinalar? Bunaqa qidirib yurganlar navalim. Qidirib yurganlar navalim. Mana mayli, mana arzonchiroq. 96 yil 3.7 motor, 5 tali korobka, JK2 rang, mokri asfalt. Rangli mashinamiz. Ha, bu rang. Ha, bu oldin ham trendda edi. 3.5 ming. 3.5 ming. So'ralishi. Yana narxidan o'tib beraman. Bu ponli kap remont bo'lgani. Kapitalni remontdan chiqqan, tayyor holatdagi mashina, lishni xarajat yo'q. Mashina faqat yuradi. Motor necha buni? 3.7 0307 eksport motor bu. 0307 yozib qo'yilgan ekan. Ha, 5 tali korobka. Eksport bu chetga chiqqan. Ha, bu ekspert. Bizaga Qozog'istonga o'sha paytda chiqqan mashinalardan u zo'r motor hisoblanadi, 3.7 motor. Buning 3.5 deyman, o'tib beraman yana arzonchiroq. O'tib berasiz. 3200 bo'lsa berib yuboraman. 3200 dan kamiga o'tmayman. 100 ham deng qani? Yo'q, 3250 ga men obsotarlarga sotganman-da, chunki bunaqani. Men o'shandan ham hozir siylab sizlarning obunachilarga 3200 ga berib yuboraman. Qolyapti endi. Qolmayapti-da hech nima. Yo'q, qolmasa o'zi bitta mashinani olish pulingiz bor. Undan tashqari polni kapitalni qilishingiz bor. Necha pulga aylanadi? Ha, mana shu mashinani 1.5 mingga tanani olaylik. 2 mingdan oshib rasod qilasiz. O'zi ziyon-ku. To'g'rimi?
Kraski sepishini o'zi kamida 1200 dollarga sepiladi kraski. Mana qolaman. Hozir qolmayapti, hammasi ziyon, hammasi ziyon. Endi mana yenibdi 07, faqat 07 lar ko'payib ketdi bu haftada. Gbo Gentra kraski 07. Gbo. 3 motorlarda, 8 diskeli taqilgan, tayyor holatdagi mashinamiz. Nishni xarajat yo'q mashinada. Nech pul qildi buni bozor? Nech pulga bermadingiz? 2800 qildi, 3000 ga berib yuboraman, kelishsin. Bermaysizmi 2900 ga? Yo'q, 2900 ziyonda, Sunnatbek, buni ham ziyonda turibdi, o'shaning uchun 3000 ga 07 sotmasdim, o'z bilasiz-ku. 3000 ga mashina bermasdim, 3000 ga 07 berib yuboraman nomi. Qora Gbo, maza qilib minadiganlardan, salonlari tayyor, gazlari bilan. Gazlari. Foydalanib qolasiz. Maza qilib foydalanib olasiz. Yana bitta mana 2000 dollar so'rayapman. 1800 dollarga berib yuboradigan 06 benzinda. 1800 ga beriladi. 6 motor obketkadan chiqqan tayyor holatdagi mashina. 1700 qilmadimi buni? 1700 emas, 1.5 ham qilishdi, 1600 ham qilishdi. Har xil narx qilishdi. Kerak. Undan bo'lmasa undan. Men nas o'zi hammasi ziyon bo'lib ketdi. Hozirgi bozorda o'zi ko'p bozorda suvda yo'q-ku, o'zingiz ham bilasiz-ku. O'zi mana o'zi mashina dehqonlar o'zi nech pul o't berishyapti? O't berishotgan bo'lsa 100 dollar o't berishyapti. O'zingiz tirik bo'lsiz. 100 dollar bir xillari yo'q bo'lishi deb turibdi-da, bo'lish narxini. Ama aytgan narximdan yana 300 dollar qo'limdan kelgancha 500 dollar o't beraman. Qarang, dehqonlardan chiqar, dehqonlardan ko'rsat deydi, dehqonlar lekin qimmat sotadi. Dehqon qimmat, men arzon uchun o'shani ham bitta solishtirishsa bo'ladi-da video davomida. Men shuncha xarajat qilib ziyonga sotib ham sizlarga foyda bo'lsin degan maqsadda sotaman-da mashinani. Hop, endi mening mashinalarim tugadi. Men bu yerda bir ajoyib mashina olib chiqib qo'yishdi, agar uchmasa. O'shaning uchun biz o'tdan emas-da, men bu yerga o'tib ketaylik. Ular ashlatib eshitilmasin. Hop. Arzon chiroq mashinalarga yana o'tamiz endi. Arzonchi bo'lib, arzonchilardan o'tamiz endi. Mana hamma mashinani ko'ring. 1000 dollar so'ralishi, gazi bilan. 1000 dollar so'ralishi. Endi to'g'ri chiroq mirig'i bor. Bitta sepib olish kerak. Ya, endi chirigan joylarni alishtirib 03 motorlarda temir gazlari bor. Butun mashina. Butun? Ha nima? Parogini alishtirib olish kerak-da. Polni parogi bilan mana bu kalenkani alishtirib yuboradi. Endi mayli, xullas kam xarajat qilib kuzuvroq o'zi. Yo, kuzupi zo'r bu mashina. Yo, o'zi deyman. Kuzuplar. Kuzuplami? Kuzupli o'ziga qarab. Butuni. Butuni 1000 dollar, 1.5 ming, 2000 dollar riliga qarab olasiz butun kuzuplarni. Buni to'g'rilasa bo'ladi. Albatta, albatta. Buni bitta to'g'rilab chiroyli qilib olsa bo'ladi. 1000 dollar so'raymiz. Buni ham mayli, mening nomerimni yozib qo'yinglar. Began emas, egasi ketib qoladi. Okamning mashinasi. Mening nomerimni yozib qo'ysa foydalanib qolishadi. Endi mening yo'da meni, mening tomdan o'tgan zangda bu meni ovqatda bundan zang tushadi. Tomda qotib qoladi quyoshda, qurib shu bo'yi noparirovka qilsa ketadi. Xullas 1000 dollar kamil bor. 86 yil mashina. Keyin men bu mashinani ko'rsatdim deyotgan hafta arendaga ham berib yuboraman dedilar. Ha ha. Ko'rsatdim deb. Yaxshi ko'rsatilmaydi dedi. Yaxshi ko'rsatilmaydi. Boshqa kanalda ko'rsatildi. Ha ha. Endi mana sizni kanalingizga o'tadi bu mashina. Arendaga berib yuboraman deyotdilar shu kuni esingizdami? 5%. 5%, 3000 dollar. 1000 dollarini berishsin deb 2000 dollarni foizsiz, harom pul kerak emas dedi. Aloqa. Shundoq mana kelishsin, ko'rishsin. Toshkent shahar yo Toshkent viloyatiga beraman. Boshqa viloyatga bermayman dedilar. Tonirovka razrishini bor. 11 motor. Elegant diske kurup polni tanığı. Boshqa viloyatga ham masala yaxshi odam bo'lsa. Ha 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 ha. Ishonchli odam bo'lsa beradi unga. Beradi, beradi. 92 yil 06 Gbo kraski bu ham. 011 motor, mashina akkuratni holatda. Xullas o'zligiga qilgan mashinasi ekan, bular bolani ham qilib beramiz deshti. Qale, zo'rda ham sochi 1000 dollar pulinglar bor, 5%. Shundan kelasizlar. Foydalanib qoladigan joyingiz 3000 dollarga naqdga ham olsanglar bo'ladi. Egalari nomeri 98-308-56-56. Keyin yana bitta nomerlari bor ekan. 94-003-43-43 nomeriga telefon qilsanglar, internetda ko'rdik, aka, mashina shunaqa ekan desanglar, akani o'zlari ham tasdiqlab shu gapimizga qo'shilinglar, xudo xolasa. Orqadagi ham bularniki, shu nomerni eslab qolsanglar. Bu 07 ni ham 2.5 ming deyshyapti. Ha, 2.5 ming deyshyapti buni. 2000 ga berib yuboraman deyshti. Benzin ekan bu. Hech oldin bozor chiqqanmi yo'qmi bu? Yo'q, 90-yil edi bu. Hozir men so'radim deb ulardan 90-yil birinchi bozor shekilli. Ular ham shunga o'xshash bir mashina ko'rgan edi. Ha, buni 2000 ga berib yuboraman dedilar 07 ga arzon so'raganlar uchun meni kelishadi, ko'rishadi.
Balki buni ham anaqa qilishar, nima deydi? Variant. Ha, variant qilib berishar. Endi bilmaymiz. Endi o'zlingizga telefon qilib, biz sizlarga iloji boricha hamma narsani yaxshiroq qilib anaqa qilamiz. Kameramiz qisib ketayotgan bo'lsa, buni olvoling. Soyada tursin. Shuning uchun iloji boricha hamma narsani yaxshisini o'rganib oldik. 2000 ga berib yuboraman deydi. 2000 ga men. 90-yil. Yaxshi. Yomon emas, arzonchi mashina kelishadi, ko'rib yana qarab olishadi. Nima mashinani? 2000 ga bitta bo'lib yurasizlar demak. Ha. Qatti bo'lsa. Motor yo'q bog'i ishi bo'lmasa kerak. Shunaqa, endi o'zingiz yana so'rab, surishtirib qarab olasizlar mashinani. Bozor to'la mashina. Endi xo'p, eng sekin pastga tushamiz-da. Yana dehqonchilardan shunaqa qulayroq narxda bitta qizil mashina ko'rdik. Ko'rdingizmi? Ha, tom oqmi? Ha. O'shani ko'rdim, chiqib ketibdilar. 4000, 4500 deyshotdi. To'g'ri, men prioram atu. Chiqib ket bo'ldi, qani. Yo'q, chiqib ketishdi. Ko'rinmayapti u mashina. Ha, chiqib ketdi. Menimcha uni boya oldik, olyapmiz deganday qilishdi. Yo'q, olishmadi, egalarini o'zi minib chiqib ketishdi. Yo'q, radnoy xolaganlar uchun ham radnoy 06 mizi ham bor. Bilinib turibdi. Hop. 86-yil. 8-yil, 88-yil 11 motor radnoy mashina. Bilmay qolyapsiz yilingizni. Yo'q, endi mani mashina emas u. Mani mashina emas u. Qo'ldan kelsa. Qo'ymaganmi qayerda? Yo'q, birka ani polirovka bo'lgan, birka oq to'lib qoldi-da. Salonlar radnoy ekan, mana qarang. Qo'lni salonlar radnoy. Apshipka, sideni, rul, tarpetka. Hamma narsa radnoy turibdi. Hamma qarasiz, hamma narsasi oppoq radnoy holatda, gazlari bilan. Nech pul ekan bu radnoy? Nech pul? 4000. Kafeni rang kami bor, radnoy deysatu. Hamlari ham alishtirmagan. Ha, hali o'zini zavodida turdi. Mana qog'ozlar. O'z tushunadigan, biladigan odam biladi buni qadrini. Bilmagan o'zi biladi. Xullas, men yangi telefon ko'rishat 90li 134 82 82 bular ham 2008. Qaysiniz? Ana menga yana 3500 ga 2008-yil 07 ham bor ekan. Bunga ham menga qo'yasizlar. Egalari endi begona odam emas-da, nomerlarni bergilari kelmayapti. To'g'risi, endi yosh katta odam, noto'g'ri ko'tarmaysiz-ku baribir. Ko'taramanmi? Nega ko'tarmayman? Men ko'taraman, hammani. Endi ishim ko'p bo'lsa ko'tara olmay qolaman, to'g'ri. Men tan olishim kerak, tan olish bir martning ishi. Nega gazi bor? Baloni zo'ru, yangi baloni. Baloni yangi baloni. 3500 so'ralish keyin o'tib beriladi 2008-yil 07. Kimga qiziq bo'lsa, o'zimning nomerimga telefon qilib, qaysi mashinaligini aytsanglar, men o'zim chiroyli narx qilib, o'tib chiroyli qilib beraman. Har bir mashina. Nima tayyorlanganmi? Qaysi? Bu ham radnoy, bu ham radnoy. Bu ham radnoy. Bagadi bu. Bu ham haligidek 2012-yil bo'lsa kerak. Bu ham radnoy. Bu ham 5.5 kelishadi hozir. Salafonlari ham bor ekanda. Salafonlarda gaz yo'q ekan buni. 2009 yili. 5.5 2009-yil. Haligi 2012 edi, u ham 5.5 ming. Bir xil ekanda. Ha, rangi ham bir xil, puli ham bir xil. Yili faqat har xil ekan. 2009 5.5. 04. Arziydimi mana shu puliga? Endi bilmayman, ishlatuvchilik uchun balki arzir. Men ham bitta 04imni arzonga berib yubordim. Operatorimiz zont teplamayaptilar. Ha, operatorimiz zont teplamayaptilar. Xo'p. Mana ko'rsatamiz. Volkadavga o'tamizmi? Volkada. Volgaga. Mana bu Volgani ko'ringlar. Eshikni qarang, ajoyib ekan. Gaz qo'yganmi shu yerga? Gaz qo'yishgan ichiga. Mana qarang. Ajoyib. Operator ochilib olayman buni. Buna narsa juda ham kamdan-kam bo'ladi. Mana. O'rnatganda ham orqaga xalaq qilmagan holda o'rnatishgan ekan-da. Mana. Ya'ni yopilishiga nechchi buni? Oppa. Yili nechiga? 96 ya siz zamon. 92 nechchi pul? 4200 kami bor ekan. Gazini ko'rdinglar, gazi borligi aniq edi. Gazi bor ekan. Bekitganda ham yorib qo'yishdi bekitishi. Mokrый асфальт JKR 2 rangga sepilgan 029 bu hali pikap qilingan-da dokumentalni pul topar qilingan. Ha, 31 029 ni pikap qilib qo'yishgan. Ishlatadigan rabatiyaga mashina.
4200 deyishayotgan ekan. Egalarining nomeri 95-130-0050 nomerga telefon qilib. Ajoyib, ha? Zo'y. Boshqacha? Oynalariga, emas, chiqayariga qaraq. Vashiy, zahshat, kimdir ideyasi-da bu innovatsiya deydi-yu, zamon rivojlanyapti, innovatsion mashinalar ko'payapti, egalarining nomerini aytdik. Qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib. Bexijolat, baraka qo'yasizlar. Rahmat. Rahmat, aka. Endi nevalarni ham ko'rsatib olamizmi? Bor, ham yana. Mana bu g'ana qarang, turishini tikkaligini. Samarqand. Ajoyib g'ana, diskalarini qarang. Yili nechchi buni? 90 aka. Puli? Puli 4000. Radnoymi bu? Radnoy aka, 72000. 90. 90 70 ming yurgan. Radnoy 4000 deyaptilar. Mashinani propan gaz degan. Mashina tikki ekan, lekin haqiqatdan diskalar ekan. Samarqand diski taqtish bo'yicha chempion. Damaslarga ham ko'p diski taqish. Salonlari zo'r bo'ladi deb, volgalarni deb. Tablolarni qara. Ajoyib, ajoyib va g'aroyib. Volgish qog'ozlari uchun eksklyuziv. Nechta pul so'da qolsizlar? 4000. Narx qildimi? 3.5ga bermabdilar. Egalarining hozir nomerlarini olib beramiz. Egalariga qilib, qiziq bo'lsa, bemalol radnoy kraska 70 ming yurgan. 0 mashina 0 2410. Ey, 24 gaz, 24 10. 0 2410 ketib qolibdi-da. Drone nomeringizni bering, men qochyapsiz, sizni olmaydi. Yo, taniqli bo'lib ketdi, hech nima qilmaydi. 95li 770 22 30 99li 593 65 44 egalari nomeri Valkada egalari bemalol aloqaga chiqasizlar. 24 10 kerak bo'lsa. Hop, endi avtomatik nevalar qatoriga kirib ketamizda. Operator qanilar? Hop, endi nevalarni o'zi tanishtiradigan quroli bor. Xolimtoy aka degan. Xolimxonaga keling. Yana sizni zvezdniy chassis keldi. Endi salomlashib, yana bir marta blogerligingizni tutib qolsam, faqat nos tuflab olinglar demang. Nima deysiz? Assalomu alaykum deyman. Ha, voy, endi sizni ko'rishyapti-yu, salomlashing ular bilan. Yaxshimisizlar? Hali ishlar. Kechmisan? Nevalar qaysindan boshlaymiz? Nechta bor mashina? 1 2 3 4 5. 5ta, ha? Bir boshdan boshlaymi? Qayer bo'lsaningda. 6ta ekan. 6ta nevalar. Nevachi. Telefon qilishdimi? Qibatda. Oladiganmi yo olmaydimi? Ha, ha. 19. 2019. Probek 50 ming. 50 ming probek. Urban 5 kondisioner, 3-chi pakalini gazi bor ichida. Balonli yengi. Allah az. Tepede qimmat bagajingizlar turibdi. Bagaj. Oldi projektor. Bagaj. 400 dollar turadi. 400 dollar mu? Qimmat. Rossiyski edi. Chiroqlari bilan. Sizga 11700 dollar kelishtirib beraman. 1700 kelishtirib beraman. Parkopulari ham bor. Kolonka. Holati yaxshi. Xo'sh. Bu 14. Pikap. Pikap. Gazi bor. Aha. 11 ming deyamiz. 11 mingga. 2014. 11 ming, ha, 100 ming, 110 ming, shunaqa probek. 86 yozilgan ekan. Bu 18-yil 110 ming yurdi degani, bu 110 ming yurdi, radnoy kraska gazi yo'q. 12 ming kelishtirib beramiz, kami bor. Ha. Pikap. Bu 15-yil 175 ming probek, 3-chi pakalini gaz. İkide fortişkeleri var, balon diskeli yenge. İkide eşikide pitno var fakat. İkide eşikide pitno. Ha, bu 8700, bu hem kestiri bir ama. 8700. Ha, bu Niva Chevrolet Travis. Travis. 21 yıl dekabr. 90 bin prebek. Kendisine, mensine hemen asası var bu, ne var o Çinli? 14 bin dolma kestiri bir ama bunu ya. 14 bin. Gazı var bunu. İyi arzu anı mı ne var mı? 91, bir kol.
Kraske bo'lgan, podyubka, naxadu, razdatkalar hamma joyi turib, to'rtta balon yangi, 4200 donmi, uni ham kelishtirib beraman. 4200. Bozor so'radimi? So'rayapti, endi men ko'nimdagidek emas. Ko'p variant ketyapti, u menga to'g'ri kelmaydi, uzoq. Mayli 1200 yetmasa, u berishim mumkin, ataq uzoqqa buni ko'pga bera olmayman. Lekin 10 kun sabr qilib turing desa, 5 bir hafta desa, uniga ko'rishim mumkin. Nomeringizni ayting. 93li 398 72 66. Nivala bo'yicha savol javob bo'lsa qilaveramiz. Nivala bo'yicha telefon qilaverasizlar. Savol javobni davom ettiramiz. Qani Komil aka. Hayli, xo'p, charchamang. Xullas, Nivalani ham olib bo'ldik. Yana aylanamizmi degancha? Aylanamiz, cho'zilib ketdi. Xotirasi ham bo'lib qo'ygan. Savol bo'pti, bo'ladi. Xudo xohlasa bugungi videolarimiz shu ekan unda. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yaxshi talablarga bino videolar qilishga harakat qildik. Agar yana xohish va istaklar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysanglar, qo'ldan kelgancha sizlarning talablaringizga bino yaxshi video qilishga harakat qilamiz. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like, bizni shuncha quyoshda chiqib turib, sizlar uchun mehnat qilib, sizlardan shu bitta so'raydigan narsamiz, pul emas, boshqa narsa emas, faqat bitta dona like so'raymiz. Xabar kelmaydi lekin. Ha, shu faqat bitta like bilan sizlarni siylab qo'ysanglar, biz xursand bo'lamiz, boshimiz osmonga yetadi. Bizlardan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Avvalambor sunnatbek bilan Lazizbek operatorimizga kattakon rahmat. Bizdan oldingizga kelib, shuncha mehnat qilishganligiga. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.